Assalomu alaykum. Alaykum. Qabul bo'limini rahbari kim bitta? Keling. Hozir Davron Rustam hozirlarda odamlar xonalardan. Davron Rustam. Olib. Qachonsiz? Antikorrupsiya ommaviy axborot vositasidan Jahongir To'laganovman. Siz kimsiz? Hozir bu odammi, chiqib ketgan odammi? Biz bilan gaplashib betdi mas'ul odam. Qabul bo'limida. Mas'ul odam bo'ladi. Patent zavedchiman. Zavedishsiz. Ismingiz nima aka? Aka biz antikorrupsiya ommaviy axborot vositasidanmiz. Mana ismim Jahongir, familiyam To'laganov. Biz hech kimdan ruxsat olmaymiz. Holatga aniqlik kiritgan. Yo'q, biz operatorimiz turibdi. Ya aka unaqa kuchlatmang, iltimos. Kuchlatmang. Yo'q, operatorimizni yo'q. Bilan biz ikkinchi tomon sifatida kamera ochsin. Nima o'chirib kamera? Men sizga gaplashmoqchiman. Nima gaplashaveraylik? masalaga oydinlik kiritgani keldik, janjalga emas. Yo'q, kamera qo'yib turib gaplashasiz. Mumkin emas. Biz bu holat bo'yicha qaysi masalaga shuni aytmoqchimiz. Hamma sentrlarga borib turibsizlar, dars bo'lishi mumkin, lekin bizda ham ruxsat beradigan administratsiyamiz bor. 5-10 minut kutib turasizlar, masala yo'q. Kim intervyu berish kerak bo'lsa hammasi beradi. Siz kim bo'lasiz aka? Men bo'lim mudiriman. Bo'lim mudirsiz, qaysi bo'lim mudir? Men operatsion blok. Hop, bu bo'limda biz bor. Bu bo'limini o'zida. Ana katta sizga ham savollaringiz bor aka. Javob bera olaman. Bo'ldi. Qarang aka, bitta narsani ismingiz nima? Shuhrat Erkinovich. Shuhratga qarang, bitta narsa. Men ismim Jahongir To'laganov. Bu yoqqa janjallarga, boshqaga kelmadik. Endi bitta oddiy narsani tushuntirmoqchiman. Bizga murojaat kelib tushgan. Biz bu murojaatni olib shuni qo'yib yuborishimiz ham mumkin edi. Balkim holat unaqa emasdi. Bu yerda doktorlar o'zini shu chorasini ko'rgandir. Holat haqida o'rgangani keldik. Ya'ni ikkinchi tomon sifatida sizlarga mikrofon tutamiz-ki, bir taraflama chiqmasin deb. Bu yerda qarshilik, boshqa hech qanaqa emas. Biz boshqa ishi bor. Gaplashasiz bor. Uyushtirgan bo'ldimi aka? Gaplashib olsak bir narsalar aka? Yo'q, tushuntirishga. Holatga mana oydinlik kiritamiz, o'tiramiz aka. Endi biz ham olib, Yo'q, hammasi qilinadi. Kelib turing, salom alaykum, assalomu alaykum. Kirgan joyga kirish kerak, assalomu alaykum deb. Birinchi marta kelmayman, Qilingan qilmada eshik ochib ketyapsiz. Mana men mo'min bilan Uyingizga yo'q, ishxonangizga borsam, aka, taqillatilyapti. Taqillatilyapti aka. Qarang aka. Bunaqa shishmang. Aka, Bo'lmasa chiqarib yuboring. siz hozir o'tirish qo'ying. Yo'q, Sababini kelib, aytaman. so'roq yo'q, istak yo'q, salom yo'q, alayk Salom yo'q. bor, hammasi bor. Bilmadim. Eshitdingiz? Siz kimsiz? Yana bir marta savol sizga aka. Bir minut. Sizga necha marta aytish kerak? Yozgi xalatingiz qani? Qanaqa yurish kerak shifokor aka? Xalatda yurish kerak. Qanaqa ish vaqtim tugagan Maza 2da. fuqaro deb o'ylayman. 2da ish vaqtim tugagan. Nimaga aralashyapsiz buni? Men mumkinmi kelib narsalarimni olsam? Birinchi tanishtirasiz aka. Men tanishtiraman. Sizga xalatingiz Xonadan kerak. Namodan doktor odam bo'ladi. Shaxsiy ishxonadan olib ketsam bo'ladimi? Bo'ladi. Ikki tur. Olib turing, men kiyinishim kerak. Gapimiz bor. Men yechinishim kerak. Aka, qarang, siz bilan biz salom alik qildikmi? Sammanga bormadik, to'g'rimi? Yaxshi gaplashdik. Mana bular aytayotgan, bular bilmaydi-da endi og'izlarining fikridan kelib chiqadi. Siz bilan mashg'uloga kirish gaplashdik tashqarida ham. Men xonaga kiringlar, biz kirdik. Jahongir. Sizni bilmasdan to'xtab berdi. Men kelib turibman, bostirib kirib kelyapsizlar. Kim bostirib kelgani? Yo'q, odam olib kirdi. Kirmadi bu odam. Kirmadi bu odam. Ya nima olib kirmadi? Kirmadi bu odam sizga. Aka, kamerada qo'yib beramiz. Doktor Jahongir, tushunmayapman men. mana seni qoni qo'yasiz. Aka, men birinchi marta kelmayman. Bilasizmi, to'g'rimi? Kelishdan oldin bilan qo'ying. Bilan keldim. Aka, biz rahbariyatingizdan ruxsat so'rashga majbur emasmiz. Kirib bildirishingiz. Majburmiz? Qaysi yozib qo'yibdi? Ruxsat berish kerak bizani. Qaysi yozib qo'yibdi aka? Aka, qarang, ikkinchi tomonni eshitganda kelsa, qaysi qonun yozib qo'yibdi, majburiyat yuklab qo'yibdi bizga. Biz eshitamiz. Kelinchi Tortishmaylik, masalaga o'taylik. Sizlarga mumkin-a o'z kirish? O'z operatsion masala. Unga bera olasizlarmi? Qilavering. Yo'q, hali ruxsat berish. Yo'q, Ish vaqti tugagan joyga kirish. Aka, siz ish vaqti Tugagan bo'lsa ham davlat muassasasimi? o'tirmayapmiz, biz kirdik. Bular bilan kiyimni yechishim kerak. bular bilan kirdik. Murojaat qiling. Bizga ruxsat berdi, kirdik. ruxsat bormi yo'qmi? Tushunasizmi? Bularga.
Men sizga aytaman, men kiyim ruxsat almashtirib, berdi, kirdik. 2da ish vaqtim tugab bo'lgan. Soat 5 bo'lib. Bo'pti, biz sizni 2dan bu yoq 3ga tushib Siz turibmiz. o'zlaringiz qonun bilsangiz, biz ham yaxshi bilamiz qonunni. Ketavering. Qani sizga o'sha ruxsat kirishingiz uchun, so'roq qilishingiz uchun birovni Konstitutsiyani 33-moddasi, 81-82-moddalarini o'qing. Konstitutsiya 22-moddasini ayting menga. Men Konstitutsiya bilasizmi? Men sizni hech majbur emasman. Men advokat emasman. 22 Siz davlat xodimisiz. Ayting siz 22 Davlat moddasi. xodimisiz. Agar Talab Konstitutsiya bo'lsa, men Konstitutsiyadan talab qilaman. Men 128 ta moddan yoddan bilaman. Ayting, 22 ni ayting, men sizga hammasini aytib chiqaman bir boshdan. Agar biz o'zimizga taalluqli joyni aytib, 22 moddan ayting, taalluqligini. men taalluqli joyni aytaman. Siz ayting menga. 81-modda ommaviy axborot Shu Men sizga qarshilik qilayotganim yo'q. Bizdan talab 22 janjalni sizlar qo'yasiz. Sardor, men ketdim, men xonaga. Chiroyli gaplashing mana bilan. Shifokorsiz. Baqirchalik qilmang. Nimani chiqaradi? Hech kim chiqara olmaydi bizni. Bu murojaatim ayrim qo'shtirnoq ichidagi shifokorlarga. Hurmatli shifokorlar, shu qilishni bas qiling. Qachongacha ommaviy axborot vositalari va kameralardan yashirinasiz? Антикоррупция.